Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan vatandoshlar, yurtdoshlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Qilayotgan videolarni kuzatib borayotgan vatandoshlar. Просмотр lar yaxshi bo'lyapti, lekin layklar, obunalar o'ta kam bo'lyapti. Pul taklif qilishga yo bir narsalarni va'da berganlarga layk, подписка lar bo'lyapti. Oddiy chiroyli bir yaxshi narsalar chiqarganlarga bir obuna ham yo'q, layk ham yo'q, kommentariyalar ham yo'q. Musulmonchilik mana shunaqa narsalar bilan bo'ladi, oddiy narsalardan boshlanadi hammasi. Qilayotgan videolarimizga layk bosinglar, подписка qilinglar, yaqinlarga ulashinglar. Bizni ham yorug' kunlarga, chiroyli kunlarga yetib borishimizga o'z hissanglarni qo'shinglar. Sababchi bo'lib qolinglar yaxshiliklarga. Biz ham qo'ldan kelgancha yaxshi chiroyli qo'shiqlarni aytib, sizlarni o'rtam qilishga harakat qilamiz. Qani marhamat, to'rt qator rosa ham chiroylisidan bitta qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Rahmat hammanglarga. Karvon sekin keladi, unda kelin keladi. Karvon sekin keladi, unda kelin keladi. Meni izlab yuzi oy, tili shirin keladi. Meni izlab yuzi oy, tili shirin keladi. Karvon kelsin yonimga, arom bersin jonimga. Karvon kelsin yonimga, arom bersin jonimga. Men yorimni boshlayman go'zal Andijonimga. Men yorimni boshlayman go'zal Andijonimga. Karvon sekin keladi. Tezroq kelgin ey karvon, sog'ingandan dil bo'ldi qon. Tezroq kelgin ey karvon, sog'ingandan dil bo'ldi qon. Meni baxtli aylagin, suyganimdir shu jonon. Meni baxtli aylagin, sevganimdir shu jonon. Karvon sekin keladi, unda kelin keladi. Meni izlab yuzi oy, tili shirin keladi. Meni izlab yuzi oy, tili shirin keladi. Rahmat hammanglarga. Layk bosib, подписка qilib, yaqinlarga ulashishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizga obuna bo'linglar. YouTube'da, Instagramda kanallarimiz Tillabola 91. Sog' bo'linglar hammanglar.